Hammaga assalomu alaykum, akalar va ukalar, yaxshimisizlar, hormangizlar ishlar bilan. Mana, xudo xohlasa, долгожданный deydi-ku, ko'p kutgan vaqt bizni armaturщик lar ichida o'yinimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xudo xohlasa, bizni g'olibimiz 1 minutda 36 marta, 36 marotaba bog'lagan ukamiz Tangir Tangirov Shamsiddin. Obyekt Kingsongda ishlaysan-da? Obyekt Kingsong birinchi o'rinda oldi. Agar yana mana shunday талантливый, o'zini ustida ishlaydigan ukalarimiz, akalarimiz bo'lsa, marhamat, endi yutuq yana kim 36dan o'tkazsa, kim 37ni qilsa, значит, ana shu kuni gruppaga yozingizlar, yana iPhone kutyapti. Mana biz va'da qilganimizdek.